Do'stlar, assalomu alaykum. Meni ko'rib turibsizlar, biz nimada Makkadamiz. Bu yerda mana shu Muhammad alayhissalom paytlaridan oldin shahar u mana shu turibdi-ku, Masjid Haram atrof bo'lgan ekan. Muhammad alayhissalomning uyi ham shu yerda, men ko'rsataman. Lekin tashqarini har xil jinlar egallagan, boshqa degan nimalar, rivoyat desam bo'ladi, bo'lmasam bo'ladi. Muhammad alayhissalom faqat odamlar uchun payg'ambar bo'lib kelmagan-ku, jinlar uchun hammasini boshqargan. Mana shu mening masjidning nomi Masjidi Jin. Mana shunday Makkaning nimasi ko'rinib turibdi, Masjidi Jin. Bu masjid jin deb hamma jin bor deb kirmay qo'yib, unaqa masjid emas. Mana odamlar kirib yerda har bir nimalarda namoz o'qiydi. Mana kelgan nimalarim, ziyoratchilarim kelib mana namoz o'qiyapti. Faqat nomi shu Masjid Jin. Mana bizning gruppada ham xohlovchilar bo'lsa, kirib 2 rakat nafl namozni o'qib chiqishi mumkin deb hozir 50 boshimiz aytdi. Mayli, omon bo'linglar. Bu bir informatsiya uchun sizlarga aytib o'tdim.